İngiliz tilini o'rgatish bo'yicha men sizga biror bir master class o'ta olmayman. Lekin 3 oyda ingliz tilini o'rgangan odam sifatida bir narsani aytishim mumkin. Meni birinchi tilim o'z aslida nemis tili. Diplomatiyaga kirgandan keyin sentyabrda boshlab dekabrgacha o'rganganmiz va alhamdulillah fluent gapirish boshlaganmiz dekabrdan. Nima uchun tez bo'lgandi? Sababi men bitta qoidaga amal qilganman. Hazrat Rumiyning bir she'rlari bor. Masalan, uyda keladiki, gar go'dakka sut o'rnida berganda non, ul go'dakni non o'ldirga begumon. Gar tishi chiqsa kechasi yo kunduzi, shubha yo'q kim non so'rab yegay o'zi dedi. Ya'ni bola agar sut emadigan yoshda bo'lsa, non berib qo'ysangiz, tomog'iga tiqilib o'ldirib qo'yishingiz mumkin. Agar bolani yoshi katta bo'lib tishi chiqadigan bo'lsa, u o'zi non so'rab yeydi, bermasangiz ham dedi. Xuddi shu qoidaga amal qiling butun hayotingiz davomida ilm olar ekansiz. Zalga kelgan bola umuman shug'ullanmagan bola birdaniga 100 kilo olib tosh ko'taraman desa mayib bo'ladi va ikkinchi zalga qaytib bormaydi va bu zaldan ko'ngli bezib qoladi. Xuddi shunaqa ilmda darajangizga mos bo'lmagan kitobni o'qisangiz, level baland bo'ladigan narsani o'qisangiz, o'zingizni qiynab qo'yib, o'zingizga nisbatan bahoyingiz tushib ketib qolishi mumkin. O'shaning uchun ilmda har qanday til bo'lsin bu yoki ilm bo'lsin, birinchi o'zingizni anglang, qayerdasiz, qaysi holatdasiz va ayni o'zingizga mos bo'lgan kitoblarni o'qishni boshlang. Beginnermiz, beginnerdan boshlang. Elementary leveldan boshlab kitob o'qishingiz kerak. Qachonki sal qiyinroq narsa bo'layotgan bo'lsa, o'zingizni qiynamang, mayli vaqt ketsa ham ozgina orqaga qaytib, o'zingizni fundamentingizni to'g'ri qurib oling. Chunki fundament to'g'ri qurilmasa, uy noto'g'ri quriladi. O'shaning uchun boshida sekin harakat qilishingiz, atrofingizdagi juda ham tez odimlab ketishi mumkin. Hammani olish har xilda, lekin sizga jarayon muhim va natija muhim bo'lsin. Atrofingizdagi odamlardan ham ko'ra. Sababi taqlid qilaman deb yoki boshqa birovni qarichi bilan o'zingizni o'lchayman deb oxirida o'ldirib qo'ymang o'sha yosh bolani. Shuning uchun bu o'ta komfortga kirib qolingan deganimiz. Ya'ni inson o'zini salohiyatini to'liq anglab olgandan keyin o'shandan bitta daraja tepaga sekin harakat qilib boshlayverish kerak. Haligi gap bor, to'shta narsani ubivay delaytin sinlay degan. Ya'ni bizni nimaiki o'ldirmasa, demakki chiniqtiradi. O'shaning uchun faqatgina komfortda ham qolib ketmas kerak. Har kuni oldinga intiling. Ilm olish ibodatda, ilm olish eng go'zal ibodat. Ya'ni ibodat deganda ko'pchilik hozir namoz bilan ro'zani tushunib qolgan. Bu ustun. Bu savol bo'lish kerak bo'lmagan narsa o'zi aslida. Tushunyapsizmi? Ya'ni namoz o'qisangiz bir kunda 2 soat vaqtingizni olishi mumkin bu narsa. Qolgan 22 soat nima ish qilasiz? 22 soat siz yashaysiz, ijtimoiy munosabatga kirishasiz, siz bolasiz, siz farzandsiz, siz onasiz, siz otasiz. Har xil joyda, har xil rolda o'ynashingiz kerak va bu rollarni siz mukammal o'ynashingiz kerak. Tushunyapsizmi? Mukammal o'ynashingiz uchun sizga ilm kerak bo'ladi, eng avvalo. Ilm sizni o'zgarishingizga va kuchayishingizga xizmat qilishi kerak.